Sizlar bilan man Huangel. Yana nol deb aytib. Do'stlar, bugun biz Roblox'da YouTuber Tycoon o'yinini o'ynaymiz. Va bizning uyimiz ham tayyor. Sal bitgan. O video kech oldim. Xayol kelmadi birinchi. Короче, mana shu bizning uyimiz. Kim o'ynagan bo'lsa biladi bu o'yinni. Qaranglar. Mana biz ikkita bu o'yin tanishtirib chiqsam. Bunaqalarni bitirasizlar, bunaqa qirollar beradi. Keyin bunaqa narsalarni ham cho'qqaytirib qo'yasizlar. Keyin qaranglar bolalar. Bu birinchi qavatda bunday xona bo'ladi bitta. Bu yerda haligi narsa obunachilarni ko'paytirib, bunaqalarni ochasizlar-da, haligi mashinanglar full bo'lgandan keyin zo'r bo'ladi, короче. Bu shu mashhur joy bo'lib ketadi. Haligi agar 100 ming bo'lsanglar, bunaqadan beradi do'stlar. Mana shu 100 ming obunachi turadi, o'shani bossanglar bunaqa chiqib keladi. Agar 1 million bo'lsanglar, mana sarig'i chiqib keladi. Ha, 1 million bo'lgan mana sarig'i chiqqan. Keyin 10 million bo'lsanglar, bitta mana o'sha o'rtasida bitta yana knopka chiqadi, youtuberlar biladi. Keyin 100 million bo'lsanglar bolalar, mana yerda chiqadi. Mana shu yerda chiqadi, короче, mana shu javonni tepasida chiqadi. Keyin mana bitirib, mana kompyuter ham kuchayadi, shunaqa bo'lib kuchayib ketasizlar. Bu yerda maqsad ikkita maqsad. Xohlasanglar ikkita maqsad qilsanglar bo'ladi, yoki bittasini tanlab qilsanglar ham bo'ladi do'stlar. Mana xohlasanglar ko'paytiring, xohlasanglar obunachi ko'paytiring. Bu oldingi narsa, bu yangilandi. Yangilanganda mana bu prujinani o'rniga bitta qo'l olib yuradigan narsa bo'ladi-yu, kameraga olib uzun. O'shanaqani olib obunachi ko'paytirib yursa bo'lardi. Endi unaqani olib tashlab prujinani qo'yishibdi. Bunga chiqamiz. Mana bundoq bosib chiqsanglar mana qizil narsalarni. Bundoq haligi o'zi obunachi yig'adi-yu, o'shanda obunachisini ko'proq yig'ib beradi-da. Tushungan bo'lsanglar. Короче, 2 million obunachimiz bo'ldi. Endi biz ikkinchi etajga kuchaytirgani ketamiz. Bu yerda bizdan mana bu kuchaytirib qo'ysa bo'ldi, bu yer bitdi. Bu yerda mana do'stlar hojatxona bor. Bu tualetni oltindan qilsanglar bo'ladi. O'tirib oldimmi? Kalta. Mana bitta ochsang ochiladi. Wow. Oltindan qilsa bo'ladi mana shu tualet. Sal kuchayganingizda mana yerda shunaqa chiqadi. Bunaqa qizillardan. Hozir do'stlar mana olib. Yo, man monisiga kirib qo'ymadim. Monisiga kirmoqchi. Kiraman, operation olamiz, operation olamiz. Bo'ldi. Endi bolalar, birinchi etajimizga qaytdik. O'sha bir bossanglar liftda, bu liftdan zo'r yo'q. Bundan zo'r yo'q, короче. Mana uni olib qo'yamiz. Mana narsa bo'lar ekan bolalar. Vo, televizorimiz zo'r bo'ldi. Yotaqda yotib ko'rsanglar ham bo'ladi do'stlar. Mana bu zo'r narsa-da bu. Mana buni bosib, pulni to'lishini kutasizlar kerak. Obunachi ham ko'payadi-da. Mana zo'r narsa-da bu. Bundoq qilib, yana bundoq qilib, yana bundoq qilib, bundoq ham qilib, bundoq ham qilib, bundoq ham qilib, bitta kurtiyani ko'tarib o'rningdan turib olasizlar-da. Keyin shappa olasizlar-da. Ikkinchi etajga husht qilasizlar-da. Yurasizlar. Yurasizlar, qanday yurishingni bilmayman. 5-6 ta bo'ladi. Shunaqa bola bo'ladi, yordamchi bo'ladi-da, zo'r bo'ladi u. Короче, bosib, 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 запись ketyapti. Ketyapti. Bosib, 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 yana bitta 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 bosib, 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 bosib. Короче, bosib bo'lgandan keyin narsa qilamiz, bolalar. Va do'stlar, 3 milliongacha bosdim, o'zi ham charchab ketdi odam. Mana deb qo'yamiz. Bitta gul uchun shuncha. Ya, adolatsizlikka, bu adolatsizlik ham. Voy. Pulimiz qancha bo'ldi ekan, bola? Voy! Qancha pul? Короче, mollarni. Buni bosmaymiz. Mollarni, voy! Mana, mollarni, mollarni, mollarni bosib, bo'ldi. Bosib tashlaymiz, bo'ldi. Yana tushib ko'raychi. Gapirmanglar meni. Ha, do'stlar, mana холодильникni olganimizdan keyin uchrashamiz yana. Bolalar, bo'ldi. 7 milliondan ham oshib ketdi va bolalar, ana aytilgan. Narsam nima? Bo'lmayapti. Buni bossa emasmidi? Ya, bossa olardi-ku. Achchiq. Buni olamiz. Endi bola, shu joyda videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr.